endi bir qancha mashqlarni ko'rib chiqamiz birinchisi munosabat funksiya bo'la oladimi yo'qmi mana biz aytgandek bitta x ga faqat bitta y to'g'ri kelish kerak to'g'rimi mana birinchi to'plamimizda bizda bir qancha kordinatalar bor ekan birinchi kordinataga qaraymiz x 1 ga teng y 3 ga teng demak x 1 ga teng bo'lganda 3 ga teng bo'ldi mana birinchi nuqtamizni topdik ikkinchisi ikkinchi koordinataga qaraymiz 2 va 3 dan iborat koordinata 2 va 3 mana ko'rib turibmiz keyingisi 3 va 4, ya'ni x ga 3 beradigan bo'lsak igrigimiz to'rtga teng ekan keyingisi 4 va 5 x ga 4 beradigan bo'lsak igrigimiz beshga teng ko'rib turganimizdek ixsi har bitta qiymatiga y faqat bitta qiymat qabul qiladi. demak birinchisi funksiya hisoblanadi tushunarli ana endi ikkinchisiga qaraymiz demak x 1 bo'lganda 2 ga teng keyin ikimiz 1 bo'lganda yigrigimiz -2 ga teng Ko'rasizlar, mana уже mana bu hozir ko'rsak bo'ladi bu funksiya hisoblanmaydi nimaga chunki biz x ga bitta qiymat berayotganimizda igrigimiz ikkita qiymat qabul qilyapti bu mumkin emas to'g'rimi chunki agar biz vertikal to'g'ri chiziq chizadigan bo'lsak x ni bitta qiymatida biz mana mana shu grafiklarni ikki marta kesib o'tayotgan hisoblanamiz masalan keyingi kordinataga qaradigan bo'lsak birda ga teng ekan mana ko'rasizlarmi? x 1 ga teng bo'lganda 3 ta qiymat qabul 2 ni qabul qildi -2 ni qabul qildi va 1 ni qabul qildi keyingi nuqtamiz 2 va 1, ya'ni x2 bo'lganda 1 ga teng ekan ko'rib turganimizdek mana ikkinchi misolimiz bu funksiyaga kirmaydi nimaga chunki biza x bitta qiymat berganimizda biz 1 bergan dan ortiq qiymatlarni qabul qildi o'shaning uchun biza buni de, funksiya deb olmaymiz. De. keyingi misolga qaraymiz keyingi misolimizda endi grafik usuldan foydalanamiz qaysi biri funksiya bo'ladi funksiya bo'lishi uchun biza va vertikal to'g'ri chiziqlar chizib chiqishimiz kerak vertikal to'g'ri chiziq chizadigan bo'lsak mana birinchi funksiyamizning grafigiga agar qaraydigan bo'lsak biza faqat Uh, funksiyamizni bir marta kesib o'tamiz to'g'rimi har bitta to'g'ri chizig'da har bitta to'g'ri chiziqda faqat bir marta funksiyamizni grafigini kesib o'tamiz shuning uchun birinchi misolimiz funksiya hisoblanadi ikkinchisiga qaraydigan bo'lsak ikkinchisida ham hozir biz to'g'ri chiziq chizamiz uh, har bitta iloji qancha ko'p chizsak shuncha yaxshi lekin masalan ikkita uchta chizib ham biz ko'rsak bo'ladi uh, mana ko'rib turganimizdek ikkinchi misolimizda ham vertikal to'g'ri chiziqlarimiz faqat bir marta funksiya grafikini kesib o'tyapti o'shaning uchun ikkinchi misolimiz ham funksiyaga funksiya hisoblanadi uchinchisiga agar qaraydigan bo'lsak xuddi shunaqa qilamiz aka to'g'ri chiziqlarni chizib chiqamiz mana to'g'ri chiziqimiz bor to'g'rimi mana bu y o'qi ham to'g'ri chiziq hisoblanadi ko'rib turganimizdek mana uchinchi misolimiz ham funksiya hisoblanadi chunki biza grafiklarni har bitta to'g'ri chiziqda faqat bir martadan kesib o'tyapmiz mana ushbu qiymatda bo'lsa x x ga teng bo'lganda esa biz umuman kesib o'tmayaymiz o'shani uchun buni biz asimptota deb ham aytamiz lekin mana ko'rib turganimizdek uchinchisi ham mana funksiya funksiya qatoriga kiradi keyingisiga agar qaraydigan bo'lsak bitta to'g'ri chiziq chizsak mana уже biz ko'rib turibmiz bir martadan ortiq mana kesib o'tyapmiz to'g'rimi mana bitta vertikal to'g'ri chiziq oladigan bo'lsak biz kesib o'tyapmiz funksiya grafigini bu yerda ham kesib o'tyapmiz ikkinchi to'g'ri chiziqda ham ko'rasizlari ikkita nuqtada kesib o'tyapmiz funksiyamizning grafigini o'shanig uchun d misolimiz demak funksiya bo'la olmaydi, funksiyaga kirmaydi keyingisiga qaraydigan bo'lsak xuddi shunaqa mana yana chizib chiqamiz. Hozir tekis qilib chizamiz quyidagicha qilib chizamiz vertikal to'g'ri chiziq ko'rib turibmiz faqat to'rtta nuqtaga o'tdi. keyingisiga qaraydigan bo'lsak mana ko'rib turibsizlarmi Mana yaqqol ko'rinib turibdi ham mana bir qancha nuqtalarda kesib o'tyapti ikkita nuqtada kesib o'tdi ushbu to'g'ri chizig'imiz grafikini o'shaning uchun keyingisi demak funksiya bo'lib hisoblanmaydi keyingi misolga qaraydigan bo'lsak mana bu demak bu bizda kosinus grafigi mana agar chizadigan bo'lsak vertikal to'g'ri chiziq chizdik ko'rib turibmiz faqat bir martadan kesishyapti oxirgi misolimizga qaraydigan bo'lsak agar bizada qaranglar agar aylanamiz bo'yalmagan bo'lsa ma'lum bir nuqta berilgan bo'lsada uni aylana bilan olsakda keyin u aylana bo'yamasak bu teng emas deb o'qiymiz bo'yalmagan bo'lsa bu teng emas degani agar bo'yaladigan bo'lsa unda teng degani eslab qolinglar masalan agar biz ushbu grafikni qaraydigan bo'lsak bir deb oladigan bo'lsak buni ham bir deb oladigan bo'lsak demak x birga teng bo'lganda irigmiz birga teng emas deb o'qiymiz birinchi nuqtamizni tushunarlii keyingi nuqtani qaraydigan bo'lsak masalan bir yarim deb oladigan bo'lsak keyingi nuqtamiz agar bo'yaladigan bo'lsa aylanib bo'yaladigan bo'lsa demak u teng bo'ladi demak kimiz bir bo'lganda y'imiz o'shanda nechiga teng bo'ladi y bir yarimga teng bo'ladi tushunarli mana y bir yarimga teng bo'ldida mana ikkiga boradigan bo'lsak demak k ikkida de, igrigimiz nechiga teng emas y teng emas bir yarim deb o'qiymiz va mana keyingi keyingisini agar oladigan bo'lsa ikki deb qoladigan bo'lsa yimiz o'shanda nechiga teng bo'ladi ikkiga teng bo'ladi va hokazo mana endi uchinchisiga qaraymiz uchinchisiga qaraydigan bo'lsak demak y'imiz o'shanda ximiz ga teng bo'lganda igrigimiz nechiga teng bo'lyapti igrigimiz mana ga teng bo'ldi y 2 ga teng bo'ldi bundan tashqari mana keyingi nuqtaga qaraydigan bo'lsak keyingisi nechiga teng bo'ladi ikki yarim bo'ladimi demak igrigimiz ikki ga ham teng ekan ko'rib x 3 ga teng bo'lgan qiymatida bizani igrigimiz ikkita qiymatni qabul qiladi. masalan agar to'g'ri chiziq chizadigan bo'lsak quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi to'g'rimi vertikal to'g'ri chiziq chizadigan bo'lsak ko'rib turibmiz ushbu grafikimizni ikkita nuqtada kesib o'tyapmiz bu nuqtada va bu nuqtada o'shaning uchun oxirgisi ham funksiya hisoblanmaydi tushunarli agar hech bo'lmasa qaysidir agar ochiq aylana bo'lganda unda biz uni funksiya deb hisoblardik chunki biza aytdikku agar ochiq aylana bo'ladigan bo'lsa u teng emas deb o'qiladi mana shunaqa qilib biz grafik usuldan foydalanib funksiya yoki funksiya emasligini biz tekshirsak bo'ladi mana endi hozir yana bir qancha misollarni ko'rib chiqamiz bizada ma'lum bir funksiya berilgan ekan funksiyani ya'na biza ko'pincha f ikki nuqta ex deb belgilaymiz va strelka berilgan bo'lsa ya'ni mana mana shu ma'lum bir algebraik ifodaga teng deb o'qiymiz demak bizani birinchi berilgan funksiyamiz quyidagiga teng ekan ya'ni ixga bitta qiymat berasizlarda o'sha mexanizm ya'ni funksiyamiz k ma'lum bir ko'rinishda o'zgartirib o'zgartirib boshqa qiymat sizga chiqarib beradi deb aytgandik ko'pincha biz uni yana f qavs ichida x deb ham yozamiz to'g'rimi mana mana shu funksiya deb o'qiymiz yoki bo'lmasa ig deb yozsanglar ham bo'ladi yoki bo'lmasa igrik qavs ichida ix deb yozsanglar ham bo'ladi ko'rdinglarmi funksiyani bir qancha ko'rinishda yozishimiz mumkin demak f qavs ichida nol bu nima degani ya'ni mana biza f qavz ichida e ksga nol qiymatni beryapmiz degani tushunarlimi quyidagicha deb o'qiymiz i manaa shu birinchi berilgan funksiyamizga agar iksga nol beradigan bo'lsak unda funksiyamiz bizni nechini chiqarib beradi mana mana shuni hozir biza topishimiz kerak demak unda nima qilamiz unda qayda ixs ko'radigan bo'lsak mana shu nol qiymatini beramiz nol qiymatni beradigan bo'lsak biza nechi hosil bo'ladi 0 minus nol plyus ikki hosil bo'ladi demak funksiyamizni javobi yani funksiyamiz ikkiga teng bo'ladi o'shanda tushunarlia keyingisi uh, f uch nima degani bu f x xni uchga teng bo'lgandagi qiymati nechiga nech teng degani tushunarli mana endi uchni beramiz uch beradigan beram bo'lsak to'qqiz ayrilgan to'qqiz plyus ikki hosil bo'ldi to'g'rimi demak bu ikkiga teng ko'rdinglarmi mana x bitta qiymatiga faqat bitta funksiya bitta y qiymati hosil bo'lyapti mana uch beradigan bo'lsa ham faqat bitta ikki hosil bo'ldi ikki va to'rt hosil bo'lgani yo'qku to'g'rimi faqat ikki hosil bo'ldi

bo'ladi to'g'rimi agar adashmasam demak mana shunaqa qilib bizni topsak bo'ladi istagan funksiya quyidagicha berilgan bo'ladi o'shanda sizlar qiymatlarni topish faqat o'sha x o'rniga o'sha qiymatlarni berib keyin keyin bo'lsa funksiyani qiymatini topasizlar mana oxirgi tenglamani ishlaymiz qaranglar bizada ma'lum bir funksiya berilgan ekan koeffitsientlarini bizar bilmaymiz lekin bizar bilamiz agar biza ga birni beradigan bo'lsak funksiyamiz birga teng bo'lar ekan agar biza ikkiga ikkini beradigan bo'lsak x o'rniga unda funksiyamiz beshga teng bo'lar ekan a va b ni qiymatlarini topishimiz kerak ekan nima qilamiz hozir yozib chiqamiz hammasini qaranglar f x ga bir beradigan bo'lsak ya'ni mana hozir x o'rniga birlarni qo'yadigan bo'lsak bizani funksiyamiz qanaqa ko'rinishga ega bo'ladi a ko'paytilgan bir plyus b taqsim bir ko'rinishiga ega bo'ladi to'g'rimi ozgina soddalashtirsak a plyus b hosil bo'ladi a plyus bmiz nechaga teng ekan birga teng ekan mana qiymat hosil bo'ldi endi ikkinchi tenglamamizni hozir yozamiz demak agar x ikga ikkini beradigan bo'lsak funksiyamiz nechiga teng bo'ladi ya'ni a ko'paytirilgan ikki plus b taqsim ikki teng besh bo'lar ekan to'g'rimi ko'rib turganimizdek bizada ikkita tenglamalar sistemasi hosil bo'ladi o'shanda a plyus b teng bir hamda ikki a plus b taqsim ikki teng besh degan mana bizada de, hozir tenglamalar sistemasi hosil bo'ladi mana bunaqa tenglamalar sistemasini biz qanaqa yechishni bilamiz to'g'rimi masalan birinchi tenglamalarimizni agar olib 2 ga ko'paytirib ko'paytiribyubordigan bo'lsak ikkala taraflama bizada ikki a 2 b teng ikki hosil bo'ladi to'g'rimi ana endi ikkita tenglama sistemasini agar ayirib tashlaydigan bo'lsak biz nima hosil bo'ladi Bizda o'shanda 0 hosil bo'ladi 2b ikki bdan yarimta b ni ayiradigan bo'lsak bir yarimta b hosil bo'ladi 2 dan 5 ni ayiradigan bo'lsak bizda -3 hosil bo'ladi demak bimiz o'shanda nechiga teng bo'ladi -2 ga teng bo'ladi bmiz -2 ga teng bo'lgani uchun amiz o'shanda 3 ga teng bo'ladi to'g'rimi mana mana shu a va b qiymatlarini qo'yib hozir tekshirib ko'rishinglar mumkin demak bizani original dastlabki funksiyamiz qanaqa ko'rinishga ega bo'lgan ekan funksiyamiz demak 3 x plyus minus ikki taqsim ix ko'rinishiga ega bo'lgan agar buni ozgina soddalashtirib yozadigan bo'lsak bizada uch k minus ikki taqsim ix ko'rinishiga ega bo'lgan funksiya hosil bo'ladi tushunarlika demak bu hozir funksiyalarga doir bo'lgan dastlabki darsimiz bo'ldi e'tiboringlar uchun rahmat keyingi darsda ko'rishguncha xayr